Salom alaykum. Vaqti yaxshi, yomon ketdi, yomon o'ynabmiz axir. Video targ'ib ketdi axir. Ko'rdingmi videoni? Yomon o'ynabsizlar keyin. Yomon ketdi. Yaxshiroq aytdingiz, mingyapsiz-ku. Bu mebelli uy toplik bo'lku. Bo'ldi. Yur, aksiyalar bormi bir? Aksiyalar zo'r bo'lib turibdi. Bir marta Ha. tanishtirib o'taman, yuring. Yur, shuni aytaylik bir. Bir savol. Ha. Ishtonimiz qani? Ko'rib turganimizdek подарка lar taxladik. Ava. Xudo xohlasa kelib, baraban ham yo'lga qo'ydik. Barabanni aylantirib, chiqqan sovg'asini olib ketadilar. Kir mashina olammi, gaz plita olami, витринный холодильник mi, холодильник mi, pol avtomatmi, farqi yo'q. Olsalar bo'ldi, 20% Любой idan- ketib, ham chegirma tib beramiz 20%ni. Katta deb qo'shib 20% deb qo'yibmiz yana. 20% скидка da и подарка larni olib ketadi. Ikkidan. Ikkidan. Xoladan necha sonda bo'lasiz? 6,5, 7 bordi. U naqd bahasang, Bo'yimni o'zing-ku. Kredit bahasi necha sonda bo'lasiz? Bundan ham qimmat olar. Siz o'ylab tursiz qimmat oladi. Yo'q, Ava. biza bir yechim aytib qo'yibmiz. 6 285 ming so'm o'zining narxi, 12 oya foizsiz, 6 oya, 3 oya muddat to'layveradi. To'g'ri, o'zining bahosini bo'lib. Foizsiz shuni o'zini bo'lib. Foizsiz. Keladi, olib ketaveradi. Bular ham aksiyadami? 1 million 100 tushib qolibdi. 550 ga tushgan, 900 ming so'mga tushgan. Конечно. Oho. Nataskayevda бельгийский original пылесос larimiz yana aksiya qo'yib beramiz. Bular ham aksiyada. Ava. Sizlarda aksiyasi narsa bormi o'zi? 12 lik Avalon konditsionerini yana aksiyada 5,5 million so'mga qo'ydik. Установка si ichida bo'ladi. 80 millik dizonlarimiz 1,5 million so'mga tushdi. Smart Android'i bonusdan кронштейн qo'shib beriladi. Bir o'nlik asayna 2,5 million so'm. Mana кронштейн qo'shib beriladi. Smart Android. Yine gördüyünüzlər, hamma sovg'alar beriladi. Bu yerda hamma narsa aksiyada ekan. Shaxsan o'zim kelaman, topshiraman. Baraban ham aylantirasiz. Брат, Hov. Oqshom tashkillanishab o'ynadi. Yomon o'ynadim. Yurishdan. Bu yerda aksiya ekan, bu yerda o'ynamasa qilmadi.